har kuni har joyda ming bora takrorlanib kelinayotgan yo'l harakat qoidalariga amal qiling degan jumlalarni harakat ishtirokchilari o'rtasida yana va yana takrorlab charchamagan Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari harakat ishtirokchilarining huquqiy madaniyatini oshirish maqsadidagi navbatdagi tushuntirish ishlarini Urganch shahar ko'chalari bo'ylab o'tkazdilar. Urganch shahri Tinchlik ko'chasiga xizmatga taqsimlandim. Xizmatim bozor atrofida bo'lganligi sababli bu yerda piyoda bilan bog'liq qoidabuzarliklar ko'p bo'ladi. Asosan piyodalarimizni belgilanmagan joydan harakatlanishi, i tartibga solingan chorrahada svetoforni qizil ish orasida harakatlanganlar, i pishxotdan o'tayotgan paytida telefonla, uyali aloqa telefonidan foydalanib o'tayotgan piyodalarimiz ko'p uchrab turibdi. Ulara tushuntirish olib borib turibdi doimiy ravishda. Belgilanmagan joydan o'tishning oqibatida og'ir oqibatda tan jarohat olib qo'yishingiz mumkin. Tushundingizmi? Bu yerda avtomashinalarni qatnashini ko'rib turibsiz. Sal aroqqa o'tsangiz 15 metr masofada piyodalar o'tish joyimiz bor. Bu yerda yerosti yo'lagimiz bor, tunnel bor. Tushundingizmi? Bundan keyin e'tiborli bo'ling. Piyodalar o'tish joyidan o'tayotgan vaqtda svetofor ishoralarini amal qilish kerak. Diqqatni chalg'i o'tuvchi quloqchi telefondan foydalanish mumkin emas. Bu narsa bo'yicha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 138-chi moddasida javobgarlik belgilangan, hurmatli piyodamiz. Tushundingizmi? Hozir belgilangan tartibda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 138-chi moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi o'rtoq piyodasiga nisbatan. Bundan keyin e'tiborli bo'ling. Tushundingizmi? O'tkazilgan reyd tadbirlari davomida piyodalar o'tish joyidan o'tayotgan piyodalarimiz tomonidan mobil telefon va quloqchindan foydalanganlik holatlari hamda yo'lning belgilanmagan qismidan bemalol kesib o'tgan va buning oqibatida transport vositalarining harakatiga xalaqit bergan holda harakatlangan qoidabuzar piyodalar ham ko'plab uchradi. Shuningdek, ayrim qoidalarni mensimagan piyodalar yo'l patrul xizmati inspektorlariga turli bahonalarni vaj qilib bo'ysunmaslik holatlarini ham yuzaga keltirdi va ularga nisbatan choralar ham ko'rildi. Piyodalar o'tish joyidan o'tayotgan vaqtda diqqatni chalg'i o'tuvchi telefon quloqchinlardan foydalanish mumkin emas. Hurmatli piyoda, tushundingizmi? Hozir siz qoidabuzarlik qilib turibsiz. Bu narsa bo'yicha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 138-chi moddasida ko'rsatib o'tilgan javobgarlik masalasi. Hozir belgilangan tartibda shaxsizlantirib ketamiz. Holat bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Piyoda va haydovchilarning qoidalariga amal qilmasliklari, yo'l qo'yayotgan e'tiborsizliklari badali esa ba'zan inson hayoti bilan to'lanmoqda. Ko'pchiligimiz yo'llarda harakat davomida hatto o'z ko'zimiz bilan guvohi bo'layotgan ayanchli hodisalar qancha, ammo shunday bo'lishiga qaramasdan yo'llarimiz hamongacha xavf-xatarga to'la ekanligi biz o'z xatolarimizni vaqtida anglab ulgurmayotganligimizdan darak beradi. Hurmatli piyodalar va haydovchilar, biz uchun emas, o'z hayotingiz uchun yo'llarda harakatlanish qoidalariga qat'iy amal qiling.